1421 Hicri Şamsi yıl 5. Cevza 2022 miladi ile 26. May Afganistan ve Cahan mühim haberlerine hoş geldiniz. Boşla haber var Saras. Gürcan'da kuşmançılar Taliban himayatı bilen ahali yer joylarını gasp qilishga intilmoqda. Mazar-ı Şerif'te yüz bergen portlaşlar masuliyatını DAEŞ zimmasiga oldu. Va Umran Xon yetakchiligida Pokistonda e'tiroz. Hukumat poytaxt yo'lini yopdi. Xabarlar tafsiloti bilan Turon sesidan men Jaylon Arsalon. DAEŞ Mazar-ı Şerif'teki kanlı portlaşlar masuliyatını kabul kıldı. DAEŞ guruhi Mazar-ı Şerif'te çarşamba günü sodir etilgan portlaşlarını ushbu guruh amalga oshirganini aytdi. Mazar-ı Şerif'in asosan Shialar ve Hazara yaşaydigan hududlarida sodir bo'lgan ketma-ket 3ta portlashda kamida 9 kishi qurbon bo'ldi. Yana 15 kishi jarohatlandi. Kecha poytaxt Kobuldagi Hazrati Zakariyo masjidi yaqinida yana bir portlash sodir bo'lib, kamida 5 kishi qurbon bo'lgan va 12 dan ortiq kishi jarohatlangan edi. Kobuldagi portlash uchun javobgarlikni hozircha hech kim o'z zimmasiga olmadi. Avropa ittifoqining Afg'onistondagi elchisi hujumlarni shafaqatsiz deb baholadi. Balx mahalliy manbalariga ko'ra, Mazar-ı Sharifdagi portlashlar yo'llovchi motorda o'rnatilgan bomblar sabab bo'lgan. Voqea guvohlarining aytishicha, portlashlardan biri Ali Cho'pon hududi yaqinida Hazora va Shialarni olib ketayotgan motorda sodir bo'lgan. Chorshanba kuni kechki payt poytaxt Kobuldagi masjidda yana bir portlash sodir bo'ldi. Natijada 6 kishi qurbon bo'ldi va 18 kishi yaralandi. Taliban ichki ishlar vazirligining aytishicha, bomb masjiddagi pakka ichiga joylashtirilgan. Juzjondan kuzmanchilar Taliban himoyati bilan aholi yer joylarini g'asb qilishga intilmoqda. Juzjon viloyati aholisi ko'chmanchilar tomonidan qo'llab-quvvatlangan qishloq xo'jaligi yerlariga mahalliy Taliban rasmilarining bostirib kirishgan norozilik bildirdi. Mahalliy manbalarga ko'ra, ko'chmanchilar turkman va o'zbeklarning yuzlab hektar bug'doy belalarini egallab olgan. Mana shu mavzu xususida Turqaysur doktor Inoatullo Shahroniy janoblarini fikrini olishga harakat qilaman. Shahroniy janoblari, shimol viloyatlaridagi havodislar, ko'chmanchilar o'zbek va turkman qavmlarining yer bu joylarini egallab olishga harakat qilayotganini ko'rsatadi. Bu ko'chmanchilar kim va nima hadafga bunday harakat ko'rsatyapti? Ko'chilar aslan feylan necha yil bilada qalan biz 50 yildan ozroq bo'ladiki bular shakli siyosiy olganlar. Sobiq mundoq ediki voqean ko'chilar bejoy edilan uylari yo'q edi, joylari yo'q edi va ular besharalar bir mol hol nimalari bor edi, molcharon u viloyatlarga kelardilar, sarsabz viloyatlarga kelardilar u maxsusan yoz vaqtda kelardilar mol hollariga bu topardilar, vet topardilar u ularni ham guzora qilardilar. Ammo bu oxirgi yillarda bu shakli siyosiy olganlar taqriban ko'chilar bu xalos bergan edilar. Bu shakliki bu Amir Abdurahmonxonni pilonni boshqa shaklga bular ko'chilari bordiki qo'shish bersalar. Taliban ko'chmanchilarni himoya qilayotgani aytiladi. Taliban bilan ko'chmanchilarning aloqasi to'g'risida qanday fikr bildirasiz? Ayni qavm, ayni mardum, ayni mansha bu. Bu Amir Abdurahmonxondan meros qoldi va Amir Amonullaxon bonki ko'p nomlik mardumdanligi bu qonuni noqilinda o'sha ijro qildirdi. Va undan keyin u ko'p vafot topdi Amonullaxondan keyin ko'p ziyod berdi. Taban davrayi Zahishah va Nadirshohxon avjiga yetkazdi, ko'pdan ko'p mardumni keltirib berdi. Shu Imom Soyi va Bag'loni bu Balx, Balxdagi ko'tangizlar aksariyat bilasizlar,
مزار شریفلرگه بلر کب زیاد بلگلن بدترین مفکورهی که کب زیاد علنی مردمده کب متاثر قده دوره دوره کرزه ایره کرزه ای بوش ظاهرن ویزه کب نمه کسی تردی که قوم نمه و نمه همه بو آدم فعالیتی بی حد اندازه قده و ویز نمه میزن ویز تایفه میزن هم بعض اشخاصلن مقرر قده اولانو باشه یه خصوصی امر قلده که منشو اشترانو قلنگیز فقط دوابدن تا وقتندز داخل لرگر دریاگدن لبلرگر سر و پاش دوره کرده ای کلده بی هر زیاد کلدن و زیاد کلده و جلیه ای که باید سابق پشتون نشین یا ناقل نشین باید اولانو علاگه معلوم بلمیده اولانو علاگه میلیون نفرله کلگن شو نمدن دشتی بچیدن باش لنگیز تا بازگیز کداست دینی میلیوندن آچاره که با مردم کلد و کتره با دوره که فعال بلفته حالا او اقصده به نرملیگ و به خوبلیگ و به فعالیت و به مهارت کلدن حالا به زور فشار عسکری و حکومتی فشار سیاسی بینم آی کلد کلدن وشا دوامه بار با قدیمنن با گفت رواجده شویده که وشا حتی با نمه آقای کرده ای ترده که خواه شمال دو بزید باید یک خواد سک باید یک سندر سک و ابو مارشال صاحب هم نامرسان وقتی که باش گوترده وشندن که این شهرت تابده و ابو گفله کپراغ علنی بلده بلمسه مارشال دن آدن چندان دا شهرت برمه بلن اونن که این مردم هم جرات تابده و ویزردن دفاع قلالن ولی دفاع قلماغی مردم میادی مقابلی بر حکومت عزبت از کب ناچیز کب نفرلر فیدا برگند، کب جویلگه اعلان قلمدلر، کب خصوصی کب زیاد قتل بلده مردم امید و بو کب مرتبه تراجیدی چه تاریخ یه رو جایلر غصب بلگن احاله بو سیاست که قرش قنده چونه تدبیر آلش ممکن؟ بو بر ایکی نفر و اش نفر دفاع و غالمغال مینم بلمیده، ورش مینم بلمیده بو فقط بر سیستم سالم بکار، بر سیستم حکومتی سالم بکار وقتی که بود نمه بلسه حال خود کب زیاد آوازه ایتاد کلن که یا تجزیه یا فیدرالیزم و تجزیه سیگه به گفته ایل عملی کب وزاق اما امید که بر سیستمی کب سالی کلسن که سالم کلسن که تقسیمات ملکی و تقسیمات حکومتی مثلا فیدرال هر حکومت لی نمه فیدرالی کچیک کچیک کلسن و از محیطلرن قرسلن تاریخلرن یاسلن حدود دربلرنی آسلن، تعدادلرنی احسایی آسلن که این واساسه بله اصلاح بلی کتره اونه یعنی اجتماعی ها با اروشتا بینم امکان بار یخشی گفت یمان ایمد برادم که از جو انگیزدال از باید دفاع قل سنگیز ولی بعضی وقت بیچارالا این تقریبا خودسوزی دک برگرد بلده قدرت حکومت بینم نمادری ها خودانه ارقلرده از قدیم تا ها زرگه دار ارقلرده دائم قوه حکومتی به صورت مرموز بلند تعقیب قلرده و قلردی هم انوز هم تشکر سیزن پروفیسور عنایت الله شهرانی ده امریکانین اندیانا شهر ده خبرلر بمانه افغانستان خصوصی ده ایک کنلیک یغین تاجکستانین دوشنبه شهر ده بود گزلن Hind xavfsizlik maslahatchisi Ojid Davolning aytishicha, Afg'oniston xususida 2 kunlik yig'in Tojikistonning Dushanbe shahrida yo'lga qo'yiladi. Uning ko'paytirishicha, mazkur yig'inda Afg'onistonda barcha shumul hukumat tashkil etilishi Afg'onistonning iqtisodiy, ijtimoiy va siyosiy vaziyati to'g'risida bahs qilinishi mumkin. Aytilishicha, ushbu yig'inda mintaqa mamlakatlarining xavfsizlik maslahatchilari ishtirok qilishi kutiladi. Birlashgan Millatlar Tashkilotining Afg'oniston bo'yicha xos namoyandasi bugun panjshanba bir xabari yig'in o'tkazib, o'z ishidan guzarish berdi. U Islomiy Emoratni Afg'oniston xavfsizlik va inson haqlarini ta'minlash bo'yicha nokom e'lon qildi. Afg'onistonda inson haqlari bo'yicha Birlashgan Millatlar Tashkilotining xos namoyandasi Richard Bend Afg'onistonda insoniy vaziyatni xavotirlantiruvchi biladi. Birlashgan Millatlar Tashkilotining xos namoyandasiga ko'ra, Afg'oniston ayollari hozir esa jamoadan xast bo'lmoqda. Uning ko'paytirishicha, 6-sinfdan yuqori qizlar yuziga maktablarning yopiq qolgani va ayollarning yurishi, kiyimi va ishlari xususida yaratilgan cheklovlar xavotirlantiruvchidir. Shuningdek, u Afg'oniston iqtisodiy qiyinchiligidan va ushbu mamlakatda qashshoqlikning ko'payganidan xavotir bildirgan.
Richard Bend hadafli qotillar Afg'oniston viloyatlaridan qatorda tinch aholilarning talafoti, sobiq hukumat kuchlari, xabarchilar, qozilar va madaniy faollarning kaltaklanishi va qo'lga olinishi va hazoralarga qarshi uyushtirilgan hujumlarni Afg'onistonda insoniy vaziyatga qarshi voqealardan deb unvon qiladi. Birlashgan Millatlar Tashkilotining xos guzarishlari insoniy huquq ta'min etilishi xususida Islomiy Emirotni nokom unvon qilib va vaqtinchalik hukumatdan taahhudlariga amaliy qilishlarini so'radi. Yana 7000 muhojir Erondan deport qilindi. Nimruz viloyatidagi mahalliy manbalarga ko'ra, o'tgan haftada 7000 dan ortiq afg'on qochqinlari Erondan majburan deport qilingan. Manbalarning aytishicha, bu muhojirlar soni 257 oila, 1087 kishi va 6534 kishini o'z ichiga oladi. Afg'oniston Taliban nazoratiga o'tganidan beri afg'on qochqinlarining Erondan deporti misl ko'rilmagan darajaga ko'tarildi. Taliban hozircha izoh bermagan. Ma'lumotlarga ko'ra, har kuni 1000 nafar mojir Nimroz chegarasidan mamlakatga qaytariladi. Va hozir xorijda. Umron Xon yetakchiligida Pokistonda e'tiroz. Hukumat poytaxt yo'lini yopdi. Mazkur norozilik namoyish Pokiston tarixida eng buyuk namoyish bo'lgani unvon qilindi. Pokiston sobiq bosh vaziri Umron Xon chorshanba kuni ushbu mamlakat poytaxti Islomobodda e'tiroz yo'lga qo'yilishidan xabar bergan edi. U ushbu e'tirozni Pokiston tarixida eng katta norozilik unvon qilgan. Umron Xon yetakchiligida Tahrik Insof hizbi va tarafdorlari tomonidan yo'lga qo'yilgan mazkur norozilik Pashtunxodan boshlanib va e'tirozchilar ushbu mamlakat poytaxtiga qadar borishlari kutiladi. Pokiston sobiq bosh vazirining aytishicha, ushbu e'tiroz yo'lga qo'yilishidan maqsad Milliy kengashni munhal qilish va Pokistonda umumiy saylov uchun tarix tayinlashdir. U aholidan ularga qo'shilishini talab qilgan. Ayni holda Pokiston hukumati Tahrik Insof hizbining yirik a'zolarini qo'lga olib va Islomobodga bog'liq yo'llarni yopgan. Aziz va hurmatli tomoshabinlar, xabarlarimiz ana shulardan iborat edi. To'ron sesi to'lqinlarida qoling.